Yegan sigirimiz chiqdi. Aka, nechi pul bo'ldi? 35 bo'g'oz, a? 35 million so'm bo'g'oz emas ekan, akalar. Aka, nechi pul bo'ldi? 31. Jupiga 31 million so'm bo'libdi. Akalar, xunajinlar bo'ylari 1.15 plyus minusda. Akalar, birinchi videoni yakunlab ikkinchi videoga chiqdik. Farg'ona viloyati Yozyovon chorva bozoridamiz. Hafta kuniga chorshanba, 6-may sanasida, akalar. Nechi pul bo'ldi, aka? 12 million bo'libdi. Zo'r, barakasini bersin. Aka, nechi puldan bo'ldi jupiga? Shopir ekan, bilishmas ekan. Zo'r. Bo'laveradi endi. Aka, qo'zilar nechi pul bo'ldi? 2 million 700 har 2 million 700, 2,5 holatiga qarab. Bu 2,5. Zo'r, bo'laveradi. Bo'laveradi. Qo'chqor nechi pul bo'ldi, aka? 6 million 300 ming so'm bo'ldi qo'chqorimiz. Barakasini bersin. Novvos nechi pul bo'ldi? Aka. 18 million 700. Barakasini bersin. Bo'laveradi. Nechi pul bo'ldi, aka? 15 million 500 ming so'm bo'libdi. Ariqroq ekan, bo'ylari 1.10 plyus minusda. Zo'r, barakasini bersin. Bunisini so'raylikchi. 22 million 700. Zo'r, barakasini bersin. 1.15 plyus minusda boqadigan zo'r novvos ekan. Mana bu hali shved chiqsin, hali shvedda. Aka, nechi pul bo'ldi bu? 20 million 500 ming so'm. Zo'r. 1.15 ga yaqin, akalar. 1.20 ga bormaydi, 1.15. 1.15 ga borib bormaydigan oladigan varianti. Ammo yeydik bo'ladigan narsa ekan. Toza narsa ekan. Barakasini bersin, akalar. Novvoslardan ham zo'rlari chiqar ekan lekin. Aka, nechi pul bo'ldi? 22 million 400 bo'g'ozmi? Necha oylik? Bo'g'oz deyishyapti. 3-4 kunda tug'adi deyishyapti, akalar. Barakasini bersin. Motor o'ltirilatyapti bu yoqda. Aka, nechi pul bo'ldi? Ha, qaytdimi? Nechi pulga bordi? 9 millionga berishmabdi, akalar. Bo'g'oz. Zo'r. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi? Narxini bilishmas ekan Shopir akamiz. Olaveradi. Aka, jupiga nechi pul bo'ldi? Bilmayman, egasi yo'q. Yo'q. Egalari yo'q ekan buni ham. Narxini bilishmas ekan. Shu. Aka, nechi pul bo'ldi? Qo'chqor. Pul bo'ldi, aka, qo'chqor. Bugun narxini bilishmayapti. Qo'zilar nechi pul bo'ldi, aka? 7 million 200 ming so'm. Qo'chqor qo'zichoqlar. Zo'r, barakasi. Nechi pul bo'ldi? 54 bo'ldi, arzon. 5 million 400 ming so'm. Katta qo'y ekan. Jundi ichida go'sht bor. 2 yashar deyishyapti. Zo'r, barakasini bersin. 5 million 400 ming so'm. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi jupiga? Kim egasi? Nechi pul bo'ldi, aka? 25. 25 million, 12 million 500 ming so'mdan. Fotima, Zuhra narsalar ekan o'zi ham. Zo'r, orqalari ham yaxshi narsa ekan. 12 million 500 ming so'mdan barakasini bersin. Nechi pul oldi? Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Zo'r narsa. Aka, nechi pul bo'ldi, yana bola? 38 million 500 ming so'm. Bolasi novvosi ekan. Zo'r, bolasi sement ekan. Barakasini bersin. Kela, videoni to'xtatishdan ham hojati yo'q. Sotuvlar zo'r bo'lyapti. Shu. Nechi pul bo'ldi, aka? 45 million so'm bo'libdi. Zo'r. Barakasini bersin, bolasi xunajin ekan. Bolani ham zo'r narsa ekan o'zi. Barakasini bersin, akalar. Qo'zilar nechi puldan bo'ldi? 3 million so'mdan bo'libdi, akalar. Zo'r. Ikkita qo'zi 3 milliondan. Novvoscha nechi pul bo'ldi, aka? Aka, novvoscha nechi pul bo'ldi? 14 million so'm, zo'r. 14 million metrdan balandroq, 1.5 ga bormaydigan ariqroq variantdan ekan. 14 million so'm bo'libdi. Zo'r, barakasini bersin. Bozor lekin sotuv bo'yicha nomer 1 bozor Farg'ona bo'yicha. Kelib kelgan mol qo'ylar ko'proq sotiladi. Qaytib ketgani kam. Novvos nechi pul bo'ldi? 28 million 500 ming so'm. 1.20 dan baland. Olasidan ekan. Zo'r, barakasi. Mana shu qo'zilar so'raylikda. Qo'ziga qiziqdim. Aka, nechi puldan bo'ldi? 10 million. 10 million. 2,5dan. Zo'r. 2 oylik qo'zilar, ikkita qo'zi, ikkita sog'liq, ikkita qo'chqor ekan. Zo'r. 28 million so'm bo'libdi bunisi. Bu ehtiyot bo'ldi. Aka, nechi pul bo'ldi? Bo'ldi. Buni zo'r narsa ekani olmay qo'yavering deyishdi. Olmadi. Top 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 top. Top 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 top. Semizligi zo'r ekan ammo. Aka, nechi pul bo'ldi? Aka, nechi pul? 27 million 300 ming so'm bo'pti. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Qo'zilar zo'r edi. Qo'zilar nechi pul bo'ldi, hoji bu? Sotilmadi qo'zlar. Qaytdimi? Ha, bo'pti, bo'laveradi. Qaytibdi akalar. Bo'laveradi, barakasini bersin. Keyingi bozor sotiladi, xudo xohlasa. Qo'chqor nechi pul bo'ldi, aka? 6 million 300 ming. 6 million 300, zo'r. 80 kilodan baland. Ahadjonuz. 80 kilodan baland qo'chqor akalar. Bo'ylari 80 ga borib bormay qoladi. Semizligi zo'r ekan. Yana bolani narxini so'raymiz. Aka, nechi pul bo'ldi yana bola? 30 million. Bolasi? Bolasi xunajin ekan. 30 million so'm bo'ldi. Zo'r. Bo'ylari zo'r ekan lekin. Semizligi yana yaxshi ekan. 30 million so'm bo'ldi. Barakasini bersin. Barakasini bersin akalar. Hojivon, nechi pul bo'ldi yana bola? 6 million 400. Bolasi qo'chqor so'liq. Bolasi qo'chqor 6 million 400 ming so'm bo'ldi. Videoni aylantirib, bosh ham aylanib ketdi o'zi. Aka, nechi pul bo'ldi? 5 million 800 qo'chqor, a? 5 million 800 ming so'mga qo'chqor. Semiz narsa ekan, bo'yi past ekan, ammo semiz ekan. Barakasini bersin. Aka, nechi puldan bo'pti? 3 milliondan. Zo'r. So'liq, a? Qo'chqor 3 million so'mdan qo'chqor. Barakasini bersin. Buni ajin narxini so'raymiz endi. Aka, nechi pul bo'ldi? 14 million 700 ming so'm. Biri 15 dan baland. Xunajin. Orqalari ham pachka narsa ekan. Barakasini bersin. Akalar, o'ta gavjum bozor lekin borib 5 ketdim. Shunaqa tez chiqadi, mol qo'ylar sotilib, endi kattaligigami yo o'zi sotuv zo'rmi? Lekin zo'r chiqadi. Kutishni hojati yo'q. Sразу chiqadi. Aka, nechi pul bo'ldi? 29 million. Necha oylik bo'g'oz aka? Bu 7 bo'g'oz shekilli 8 oylikdan o'tgan. 29 million so'm. Barakasini bersin. Ona bola chiqyapti, bolasi novvoschi ekan. Yetib bormasdan ham ko'rdik. Aka, nechi pul bo'ldi yana bola? 32 million 500 ming so'm. Bolasi novvoschi ekan. Bu yerda yana ona bola chiqyapti. Jigar variantidan. Aka, nechi pul bo'ldi? Yetib kelolmay qolishdi, boshqadan so'raymiz. Nechi pul bo'ldi? 26 million bo'libdi akalar. Qo'zilar nechi pul bo'ldi aka? 3 million 200 ming so'mdan bo'ldi. Zo'r, barakasini bersin. Barakasini bersin. Uchtasi 92,5 bo'libdi. Uchtasi. Birinchisi, ikkinchisi va oldida uchinchisi 92,5 million so'm bo'libdi. Zo'r. Qo'yvorma, hech ham qo'yvorma. Qizil ena bolalardan. Aka, nechi pul bo'ldi? 23. Zo'r. Bolasi xunajinaga 23 million so'm bo'ldi. Zo'r. Qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi, hoji bu? Nechi puldan qaytdi? 63. Ha, bo'laveradi. Qara. Bozoringizni bersin. Keyingi bozor xudo xohlasa sotiladi. Shular narxini so'raylik endi. 800 dollarga olishibdi. 9 million 600 ming so'm. Bo'laveradi. Aka, nechi pul bo'ldi, Greyfurt? 25 million so'm bo'libdi, akalar. 1.20 ga yaqin, lekin semizligi zo'r aka. Bular ja unaqa bo'yi o'sib ketmaydi shekilli. Rosa bo'ydorini ko'rmadim. Aka, qo'zilar nechi pul bo'ldi? 3 million 100 dan. Qo'chqor soliq aralashmi? Hammasi qo'chqor, 3 million 100 ming so'mdan bo'libdi. Zo'r opsizlar. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Yana bola. Aka, nechi pul bo'ldi, yana bola? 30 million 500 ming so'm. Zo'r opsizlar, aka. Barakasini bersin. Bola ham zo'r narsa ekan. Aka, nechi pul bo'ldi? 42 million. Zo'r. Bolasini ovozcha? Bolasini ovozcha 42 million. Barakasini bersin. Qachga ekan, do'zi ham qarang. Holatini qarang, jonivorni. Shu. Oqlari? Mana shular, ha? 6 million so'mdan bo'ldi, akalar. Zo'r. Bunisi nechi pul bo'ldi? 100 kilo chiqdimi? 7 million 800 ming so'm. 7 million 800 ming so'm, 100 kilo chiqdi deyishyapti, jonivor. Barakasini bersin. Zo'r. Qo'zi nechi pul bo'ldi, aka, qo'zi? 37,5 qo'chqor, ha? Zo'r, barakasini bersin. 3 million 750 ming so'mga qo'chqor, bo'ylari 65 baland. 65 dan baland. Gigantlar nechi pul bo'ldi aka? Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Mana shular borib bo'lsa ham narxini so'rab kelamiz endi. Aka, nechi puldan bo'ldi? 66 million so'm jupiga bo'libdi, akalar. Zo'r. Aka, nechi pul bo'libdi oldidagi? 71 million. 71 million so'm bo'libdi. Gigant. Jonivorni qarang. Yana bola emas bular, ha, o'zi u. Bu bo'g'ozmi? Bo'g'oz. 71 million so'm bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz ekan, akalar. Voy voy voy, jonivor. Boqqan otasiga rahmat, ey. Orqasini qarang, videoda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, ammo bunaqa novvos ham yo'q, bunaqa gigant novvos ham yo'q. Bozordan chiqishda. Aka, nechi pul bo'ldi? 29 million so'm jupiga xunajinlar. 1.15 plus minusda. Zo'r. Lekin narginda ishqim qoldi. Mana shu bola ham hayron bo'lib qoldi bori. YouTube Ahadjon Uz aka. Vashi yomon narsa ekan bu. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? 12 million so'mdan bo'libdi. Jupiga. Zo'r, barakasini bersin. Novvosi nechi pul bo'ldi? 14,5 dan jupa. 14 million 500 ming so'mdan jupiga. 1 metrdan balandroq. Ikkinchisi mana. Zo'r. Barakasini bersin. Akalar, videomiz cho'zilib ketmasin, videoni yakunlaymiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Videoga bittadan like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Farg'ona viloyati Yozyovon chorva bozoridamiz, akalar. 6 may sanasida sotuvlar bomba bo'ldi.